Mana po'shti Ka'baga, kisvaga xushbo'yliklar sepilyapti. Jumaga harakat. 10 minutdan keyin juma namozi o'qiladi. Hajarul Asvad, Multazam, Ka'bani eshigi mana. Duodamiz do'stlar, sog' bo'linglar. Juma ayyomidan muborak bo'lsin. Yana bir bor birinchi qatorda o'qishni Alloh nasib etsin. Hajarul Asvadga xushbo'yliklar sepilyapti. Turkiyaga. Ka'bani muhabbati shunaqa mana. 24 soat chetda ishlasam Ka'baga to'yishmaydi. Haldan beri mana Ka'bani quchoqlab turibdi soldat. Mana janob Hajarul Asvad xushbo'ylantiryapti.